yegilib yegilib oyimjon ammamizga, yelkabon jizalarimizga juftdan juftdan ta'zim qilinguncha. Mana shu hurmatli yosh katta aziz otalarimiz, momolarimizga nurlar to'ldi oshkorlari ko'z oydin. To'plab keldim mehmonlari ko'z oydin. Orzu niyatlari momolari ko'z oydin. Gulbaroxon ammamiz, Hamzali ezdamiz. Sayyorohatim majomimizga, yegilib yegilib sayyidingizlarimizga. Jamoliddin otamiz Firzaxon yangalarimizga, Mirjalolov ukalarimizga juftdan juftdan ta'zim qilinguncha. Go'zalxon ammamiz bor, Ikromjon yezalarimizga ta'zim qiling. Kerak ketdir manim yoshida, uzoqlashgan mehmonlarning qoshida, xizmat qilib to'yingizning boshida, Maqsudjon og'alaringiz, ayolingiz, Maqsudaxon yangamizga, farqli din nazarlari, samovar yangalarimizga yegilib-yegilib juftdan-juftdan ta'zim qilinguncha. To'ylar muborak bo'lsin, albatta ushbu barcha qarindoshlar, yor do'stlarga, akalarga, yangalarga juftdan-juftdan ta'zim qilasiz. Muhiddin akalarimiz bor, Go'zalxon akamiz, Dildorxon oyopalari, Mansurbek bezalarimizga juftdan-juftdan ta'zim qilinguncha. Mana bu yerda